assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari bugungi video roligimizda ya'ni kanalimizdagi birinchi sonli video roligimizda sizlarga biz tayyorlab qo'ygan narsalar bular payg'ambarlar hmm, ichida eng suyuklisi payg'ambarlar ichida eng qisqa umr ko'rgani payg'ambarlar ichida e, eng oxirgisi bo'lgan e, va besh yuz yetmish birinchi yilda dunyoga kelgan payg'ambar e, muhammad sollallohu alayhi vasallam yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqida e, so'z yuritmoqchimiz aslida e, u ular kim bo'lgan ular besh yuz yetmish birinchi yil makkada dunyoga kelganlar ularning otalarini ismi abdulloh onalarining ismi omina bo'lgan afsus afsuski otalari abdulloh ularni tug'ilmaslaridan oldin vafot etgan edilar ota bola bir birini ko'rishga ulgurmagan edi ularning bobolari esa ab, abu ibn abu ibn muta abdumutallib edi o'sha tug'ilgan paytida bobolari abdumutallib e, baqirgan ovozda e, muhammad ibn abdulloh ibn ab, ab, abu abutoli abdumutallib ibn oshim dunyoga keldi deb baqirgan edilar demakki ular payg'ambarlikka eslarini taniganlaridan beri payg'ambarlikda bo'lmaganlar ular qirq yoshlarigacha savodsiz bo'lganlar o'qishni yozishni bilmaganlar va qirq yoshlarida payg'ambar bo'lganlar va savodlari kirib 63 yoshlarida 632 yil 632 yil vafot etganlar e, payg'ambarimiz 40 yoshlarida g'orda o'tirganlar o'tirgan paytlarida e, bir odam keladi odam ko'rinishida keladi har xil ko'rinishlarda keladi ana yani o'sha şey odam vahiy jabroil alayhissalom edi u vahiy qilib yuborilgandan beri payg'ambarimiz payg'ambar bo'lganlar in payg'ambarimizni eng yaqin insonlaridan eng yaqin insonlari mana bu aytadigan odamlar Uh, umar ibn hattob yoki umar roziyallohu anhu uh, keyingisi a yo'q to'g'rirog'ini aytganda abu, abu bakr umar ibn hattobdan ham oldin edi abu bakr uh, siddiq undan keyin uh, o'sha umar ibn hattob umar roziyallohu anhu hammasi roziyallohu anhu keladi faqat qiz bolalarda anho bo'lib keladi keyin usmon ibn affon va ali hazrati ali degan manbalarda keladi bir kuni g'orda payg'ambarimiz bilan abu bakr siddiq birgalikda o'tirishganda mushuklarni ko'rishadi va shunda abu bakr siddiq yig'lab yuboradilar chunki muhammad sollallohu alayhi vasallam nega yig'layapsan deb so'raganda yo rasululloh u mushuklar sizni tirnashidan qo'rqib yig'layapman deganlar shunchalik sodiq bo'lganlar va ularga yana bir yaqin inson hamza va hamza ya'ni ularning amakilari hamza uhud jangida vafot etadilar va o'sha e, vafotda uhudda e, ko'miladilar payg'ambarimiz muhammad sollalohu alayhi vasallam o'sha vafotlarida butun islom ahli otasiz qolgan deyiladi negaki u uh, muhammad sollallohu alayhi vasallam eng oxirgi payg'ambar edilar muhammad sollallohu alayhi vasallam ham eng oxirgi ham eng qisqa umr ko'rgan ham ham eng eh, nima deydi oxirgi eng oxirgi ham payg'ambarlar ichida suyukli ba'zi manbalarda kelishicha odam atodan oldin rasululloh sollallohu vasallamni ruhlari yaratilgan deyiladi muhammad sollallohu alayhi vasallam sollallohu alayhi vasallam bu payg'ambarliklari uchun qilingan so'z muhammad o'zlarini ismlari shu tariqa payg'ambarlikni bildirib turadi a rasululloh sollallohu alayhi vasallam keladigan bo'lsak rasululloh degani rasul bu elchi degan ma'noni anglatadi alloh alloh to'g'rirog'ini aytganda allohning rasuli allohning elchisi degan ma'nolarni anglatadi payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam onalarini ismi omina va otalarining ismi abdulloh bobolarining ismi abdumutallib edi otalari haqida kelgan rivoyat mana bunday voqea bor edi abdumutallib bir kuni abdumutallib bir kunlarda agar men o'nta farzand ko'rsam ularning birini olloh uchun qurbon qilaman deb va'da bergan ekan o'sha kunda e, uni e, va ular nima deyish mumkin hammasi balog'at yoshiga yetganida kim qurbonlik uchun rozi deyilganda hech kim indamay qolgan paytda payg'ambarimizning otalari abdulloh meni ola qoling va'dangizni bajaring otajon degan so'z bilan ahd qilgandi u payti boshqa odamlar abdumutallibga ey abdumutallib nega bunday qilyapsan o'z farzandingni o'ldiryapsanmi degan paytlarda de, abdumutallib men va'da berganman deydi o'shanda ularning qavmdoshlari ey e, abdumutallib kel bashoratchiga olib boraylik bashoratchini so'ziga amal qilaylik deganda bir bashoratchini yoniga borishar edi va u bashoratchi qura tashlanglar qurada yuzta tuya bo'lmagan payg'ambarimiz abdulloh ya'ni tuya chiqmagunicha o'ntadan tuya qo'shaveringlar de, deyilgan edi va ular qura tashlashga tushishdi e, kabani ichida qura tashlash boshlandi e, birinchisida abdulloh chiqdi e, o'nta tuya qo'shishdi ikkinchisida ham abdulloh chiqdi yigirmata tuya bo'ldi uchinchisida ham abdulloh chiqdi o'ttizta tuya bo'ldi to'rtinchisida ham abdulloh chiqdi qirqta tuya bo'ldi beshinchisida ham abdulloh chiqdi beshinchisida ham abdulloh chiqdi ellikta tuya bo'ldi oltinchisida ham abdulloh chiqdi oltmishta bo'ldi yettinchisida ham abdulloh chiqdi yetmishta bo'ldi sakkizinchisida ham abdulloh chiqdi saksonta bo'ldi va shu tariqa yuzta bo'lganidan so'ng u yerda tuya chiqdi va yuzta tuyani kabani yonida qurbonlik qilishdi payg'ambarimiz payg'ambarimiz undan oldingi kitoblarda zabur injil tavrot kitoblarida oxirgi zamon payg'ambari ko'rinishlari yozilgan edi odamlar uni shundan ham bilib olishar edi payg'ambarimiz e, yoshlik hali anaqali paytlarda abraha degan yovuz yamanning hukmdorlari bo'lar edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxirgi zamon payg'ambari deb aytilgan ya'ni biz biz deb hisoblasa bo'ladi payg'ambarimiz haqida shunday e, hadis kelganki bu hadisda aytilishicha e, bu hadisda aytilishicha payg'ambarimiz ummatlar ya'ni payg'ambarimiz davrida va payg'ambarimizdan keyingi davrda yashagan odamlar bir marta tahorat olsa hamma gunohlari o'ctishi haqida yozilgan mayli do'stlar bugungi videoroligimiz tugadi sizlar bilan xayrlashsak bo'ladi keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling xayr assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh